Evakuator yordamida olib ketamiz. Qanday? Hurmatli ИП xodimi, shunda mashina shu kichkina bola boshqarib keldimi hozir? Bola Avtomobilni? Boshqarib kelibdi tog'am. Mumkin emas shu avtotransport. Avariya bo'lib turibdi. Akasini azimodidan akasini nomeri bor. Kiritib bering. Yo'q, berma. Evakuator chaqirib. Yo'q, birinchi gapirdim. Mumkin emas ekanini bilasiz-ku. Центр katta bolalarni kichkina bolalar boshqarib boshladimi shunda? Akasi ne desa? Shundaymi? Chiqsa bo'lgan. Nomeri bayonnoma tuzildi. Boshqa ushbu mashinasini boshqarib topshirgani uchun. Topshirganingiz uchun? Topshirgani uchun. Men topshirib Sizning bolam Havo. Kim berdi sizga? Bergan bilan berganimni ko'rdingiz ham bermaymiz.